Assalomu alaykum. Efirda intervyu ko'rsatuv va bugun biz studiyamizga Amerikadan mehmon, hamyurtimiz, buyuk kelajak a'zosi, Kaliforniya universitetining meditsina fakulteti professori, laboratoriya mudiri Sharof Tugizovni taklif qilganmiz. Sharof aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Rahmat. Ancha yillardan beri Amerika Qo'shma Shtatlarida molekulyar virusologiya, ya'ni rak to'qimalarini biologiyasini o'rganyapsiz, to'g'rimi? Biror bir kashfiyotlar qildingizmi aynan shu sohada? Albatta, biz ko'p ishlarimiz katta jurnallarda chiqdi. Masalan, Nature degan prestijli jurnal bor. Butun dunyoda birinchi o'rinda o'shalarda chiqqan. Bu akademik jurnal, to'g'rimi? Akademik jurnal. Bizda ishimiz molekulyarna virusologiya. Bu viruslar odamlarga kasal tarqatadigan agent. Biz o'shalarning biologiyasini, molekulyar biologiyasini o'rganamiz. Viruslar rak kasalliklarini ham chaqiradi. O'shaning uchun biz viruslar chaqirgan rak hujayralar biologiyasini o'rganamiz. Bizni qiladigan ishlarimiz meditsinaga aloqador, shu meditsinani kerakli qismi hisoblanadi. Rezultatlarimiz, natijalarimiz klinikalarda qo'llaniladi, kasalliklarni patogenezi deymiz, mexanizmlarini tushunishda qo'llaniladi. Insoniyat qachon rak kasalligidan qutiladi? Umuman olimlar uni davosini qachon topishadi? Oxirgi 15-20 yil ichida juda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti, juda tez rivojlanyapti. Agar rak kasalliklarini diagnostikasini yaxshi yo'lga qo'ysa boshida, uni ko'p kasalliklarni davolash mumkin hozir. Uning uchun texnologiya ham, dori-darmonlar ham hammasi bor. Yaqin yillarda yana ko'plab narsani kutyapmiz bizlar. U insoniyatni aqli, zakovati yetadi buni davolash uchun. Kelajakda ko'p yaxshi narsalar rak kasalliklarini davolash uchun bo'ladi. Qarang, juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi, deyapsiz. Bu o'zgarishlar O'zbekistonga yetib keldimi? Yetib kelyapti. Endi menimcha kelgusi 5-10 yilda yetib kelish kerak. O'zbekistonda juda katta o'zgarishlar bo'lyapti hozir. Ilm-fanni rivojlanish bo'yicha mening umidim katta. Onkologiya ilmiy markazida ham bo'ldingiz-a? Albatta, kecha men shu o'zgarishlarni o'sha yerda ko'rdingizmi? Onkologiya ilmiy markazida men leksiya seminar o'tkazdim. Olimlar bilan gaplashdim. Yaxshi kollektiv ekan. Endi erda men bir narsani tushundimki, asosan klinik amaliyot o'barilyapti. Fan endi boshlanyapti deb tushuntirishdi. Ya'ni izlanishlar hali yo'q u yerda. Izlanishlar endi hozir mana grantlar olishyapti ekan. Endi uni plan qilishyapti. Erda katta ko'p bu fan juda qimmat narsa. Infrastruktura kerak buning uchun, ko'p asbob-uskuna kerak, mutaxassislar kerak. Bu O'zbekistonda mutaxassislar problema hozircha. Orada mana Sovet ittifoqi yo'qolgandan keyin 20-25 yil ichida fan rivojlanib ketmadi bu yerda. Fan rivojlanib ketmagandan keyin uni uzilib qoladi orasida. Fan hamisha rivojlanish kerak, dinamik bo'lib rivojlanish kerak. Ayniqsa yosh olimlar yetishmayapti mana. 30-55 atrofidagi yoshlar. Chunki fan qiziq bo'lmay qoldi, yoshlar kelmay qo'yishdi. Endi mana hozir vaqt keldiki, yosh mutaxassislar, ayni ishlaydigan mutaxassislar yo'q. Katta olimlarimiz keksayapti. O'rtada uzilish bo'ldi. Mana shu problema bo'lyapti. Qaysi joyga borsangiz, Sovet mamlakatlarida mana shuni ko'rasiz. Shu narsa tushibdi. Endi hozir endi mana O'zbekistonda ko'p programmalar yaratilyapti, rahbariyat o'ylayapti. Biz mana shu buyuk kelajak programmasi bo'yicha shu mana shu bo'yicha konsultatsiya beryapmiz. Hozir uni tezkor yo'llarini qilib mutaxassislar tayyorlash kerak. Men bu to'g'risida mana rekomendatsiya berdim. Mana masalan Amerika metodi bor mutaxassislar tayyorlash bo'yicha. Yevropada ham shuni qilishyapti. Masalan Singapur, Malayziya bular mutaxassislarni taklif qilish kerak tashqaridan. Amerikadan, Yevropadan kuchli mutaxassislarni, uni o'zining metodologiyasi bor. Davlat aniqlash kerak, qaysi fanlarni rivojlantirish kerak. Bu ham juda ham muhim narsa. Hamma narsani rivojlantirib bo'lmaydi. U juda qimmatga tushib ketadi. Shuning uchun eng mana Rossiyada 5 ta muhim yo'nalish programma qilingan. Xitoyda 10 ta muhim yo'nalish. Mana shu yo'nalish bo'yicha davlat investitsiya qiladi. Katta pul ajratish kerak. U kichkina pullar bilan bo'lmaydi bu narsalar. Ana milliardlab kerak, bir necha milliardlab.
Sharof aka qanday aynan ayni shu sharoitda rivojlanishi shu bosqichda hozir O'zbekistonga qanday fan modellari kerak? Mening o'ylashimcha bu g'arb modeli kerak. Sobiq sovet modeli endi u vaqti pul ko'p edi, butun fanning hamma sohasi bo'yicha pul ajratilardi. O'sha vaqtlarda gapirishardiki, dunyodagi olimlarning 4tasidan bittasi sovetniki, juda ko'p mutaxassis chiqarilgan edi. Keyin uni eplolmadi davlat. Finansiyat qila olmadi, tushib ketdi, davlat parchalanib ketdi. O'sha saboqni esdan chiqarmaslik kerak. Ko'p hamma narsaga rivojlantiramiz deb uni va'da bermaslik kerak, uni qilib bo'lmaydi. Birdan yopishib bo'lmaydi hammasi. Eng kerakli, davlatga eng, xalqqa eng kerakli. Buni uchun bozor iqtisodiga o'tish kerak. Endi bozor iqtisodi bilan fan taraqqiyot birga olib boriladi. Buni finansiyasi bor, competition nima deydi, raqobat qilish kerak. Keyin kerakli bozor iqtisodi faqat kerakli fanni rivojlantirishga yordam beradi. Keyin mana motivatsiya deb siz bilan gaplashdik, suhbatimizni hali boshlanmasdan turib. Mana men o'sha leksiyalarga bordim. Xursand bo'ldim albatta, ko'pchilik odamlar keldi, mana yoshlar ayniqsa. Lekin qiziqishni ko'rmadim men, katta qiziqishni. Sharof aka, bundan bir qancha vaqt avval biz Isroillik Nobel mukofoti laureati bilan suhbatlashganimizda, u kishi shunday degandi. Universitetlarda, bizda universitetlarda talabalar, olimlar, yosh olimlar professorlarni, mashhur professorlarni ma'ruzasini kutib yashashadi. U kelgandan keyin shu ma'ruzadan ko'proq ma'lumot olishga, o'sha olimdan iloji boricha ko'proq narsalarni olishga harakat qilishadi, soatlab o'tirishadi. Siz mana O'zbekistonda ham ma'ruzalar o'qiyapsiz. Aynan shunaqa qiziquvchanlikni bizni yoshlarda, bizni talabalarda, tadqiqotchilarda ko'rdingizmi? Yo'q, afsuski hozircha ko'rganim yo'q. Men O'zbekistonga leksiya seminarlarini o'tkazishni oxirgi 25 yil ichida qilib kelaman. 98, 96 yillardan beri boshlaganman. Men har yil kelganimda albatta 2-3 ta joyga seminar leksiya o'tkazaman. Bitta narsani aytishim kerak, o'shani tashkil qilishni o'zi qiyin edi ilgari. Siz xat yozardingiz, telefon qilardingiz, so'rardingiz, men kelib mana shuni qilsam bo'ladimi, mumkinmi? Unga kimdir ruxsat berish kerak edi. O'sha bundan pul so'ramagansiz, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, bepul emas. O'shalarni elchixona orqali qilib, endi men nimadir qilishni xohlardim o'zimni yurtimga. Hozirgacha ham o'sha prinsip saqlanib qolingan. Agar tashqaridan bir kimdir kelib, leksiya o'qib, seminar o'qib qiladigan bo'lsa, elchixona orqali xat berish kerak Fanlar akademiyasiga. Byurokratiyasi bor. Fanlar akademiyasi ruxsat berish kerak, u ruxsat yoqa qaytib borish kerak, uning uchun 1-2 oy o'tib ketadi. O'sha 2010 yilga kelib o'shani ham to'xtatib qo'yishdi. Men xat yozib chiqsam javob yo'q. Mana endi oxirgi 3 yil ichida katta o'zgarishlar bo'lyapti, endi ruxsat bo'lyapti. Mana buyuk kelajak bo'yicha hozir oson endi bo'ldi. Bular o'zlari tashkil qilyapti. Buyuk kelajakka men rahmat aytmoqchiman mana shu to'g'risida. Lekin o'sha siz aytgan narsa men ko'rmayapman. Masalan, men ko'p yuraman men ham. Boshqa davlatlarda ham bilasizmi? Men ko'p yuraman. O'sha yerga kelsangiz, ular 1 oy oldin sizni plan qilishadi. Kelasi palan kuni bu kuni mana shu leksiyani o'qiysiz, abedgacha buni o'qiysiz, buni studentlar bilan uchrashasiz. Har soatingiz rejalashtirilgan. Rejalashtirilgan. Professorlar bilan uchrashasiz, aspirantlar bilan uchrashasiz. U intensiv ish bo'ladi 2-3 kun. O'sha studentlar, aspirantlar sizni limonga o'xshab ichingizdan siqib oladi hamma narsani. U qo'ymaydi uncha munchaga tushunmagan bo'lsa masalan yangi narsa. Chunki biz nima qilamiz? Biz yangi natijalar olib kelamiz. Men aytadigan gaplarim laboratoriya hali chop qilinmagan narsalar hatto. Shu asosida o'rganiladi. Men sizga bir narsa aytaman, juda qiziq narsa. Amerikada yashaydigan xitoyliklar, xitoylik olimlar milliondan ziyod. Bular 1 yilga Xitoyga 100 ming soatga atrofida leksiya seminarlar o'tkazishadi. Offline, online kelishadi bu yerga. Mana kompyuter orqali, internet orqali. Bu bilasizmi qancha katta informatsiya bu? Bu informatsiyani fanni mana shu katta metodologiyasi bu hozir, yangi yo'li. Siz masalan kelishingiz ham shart emas. Universitet siz bilan bog'lanish mumkin, mana shunaqa mana studentlarimiz yig'amiz, siz mana shuni gapirib bering. Uni onlayn qilish ham mumkin. Onlayn Skype orqali yoki boshqa platformalar orqali bular effektiv bo'lish kerak. Lekin bu yerda men studentlardan katta bir qiziqishni ko'rmadim. Sababi nima deb o'ylaysiz? Motivatsiya yo'q. Student masalan o'qiyapti yo aspirant.
o'sha bilim olmay chiqsa ertaga ish topolmaydi. Ish yo'q. Chunki gospital yo'lmasa kompaniya sizni ishingizga qarab, bilimingizga qarab oladi. Agar siz u motivatsiya keltirasiz, siz o'qiydigan vaqtingizda siz o'qiysiz. Keyin yerda pul bilan o'qiladi bizda. Pul bilan o'qigandan keyin o'qiydi-da. O'qiydiz, yo'q, keyin kelajagingizni ham o'ylaysiz-da. Masalan, siz hozir hammasi bog'langan bir-biriga. Agar siz o'qimay chiqsangiz, motivatsiya yo'q, diplomingiz, diplom hech narsa emas. Diplomni olganingizdan keyin yana sertifikatsiya qilish kerak, государственный экзаменлар bor ularda. Ну, государственный экзамен deydi. Bu yerda shu shunga o'xshagan. O'sha yerda topshirishingiz kerak siz. Siz yana keyin mana advanced degree deymiz biz, mana bakalavr. Bakalavr hech narsa bermaydi. U birinchi bosh etapi. Boshlang'ich. Boshlang'ich. Keyin advanced, master, magistr. Master, asosan master beradi. Bu advanced, bu mutaxassislik beradi. Bu ham bozor iqtisodida. Keyin universitetlarni o'zlari masalan, agar universitet yaxshi kadr tayyorlamasa, bozorga chidash berilmaydi, universitet yo'qoladi. Reytingda. Pastga tushib ketadi, hech kim kelmaydi u yerga. Ko'rasiz, bular hammasi bir-biri bilan bog'langan. Bizda hozir virusologiya qayerda o'qitiladi? O'sha qishloq xo'jaligi institutidami yoki tibbiyotdami? Virusologiya qishloq xo'jaligi institutida hozir o'qitiladi. Endi albatta u yerda ham men o'tgan yili o'sha alma materimga bordim. Ustozlarim bilan uchrashdim. Infrastruktura yetmaydi u yerda ham. Fanni rivojlantirish uchun hozir fanni o'zini masalan asbob uskunasi ham yetmaydi. Unga juda ko'pchilik infrastruktura kerak. O'zi hozir men bir kecha bir narsani aniqladimki, O'zbekistonda hech qayerda kuchli virusologik laboratoriya, molekulyar virusologik laboratoriya yo'q. Yo'q. Hujayralarni o'rganadigan, hujayralar biologiyasini o'rganadigan laboratoriya ham yo'q. Hujayralarni kolleksiyasi ham yo'q. Hujayralarni ilm qilish uchun muzlatib qo'yilgan hujayralarni kolleksiyasi bo'lish kerak. Normalni, rakovi, o'shalarni. Ular yo'q. Viruslarni kolleksiyasi bo'lish kerak. O'sha kerakli viruslarni hammasini meditsinaga, veterinariyaga. Bu virusologiya fani, meditsina, veterinariyani farqi yo'q. Mana shu infrastrukturalar bo'lmasa o'rganish albatta teoretik bo'lib qoladi. Kitobdan o'qisa tushuntirasiz do'stiga. Bu yetmaydi bu. Bu hozir mana O'zbekistonda katta vazifalar qo'yilyapti. Farmakologiyani rivojlantirish kerak. Farmakologik industriyani rivojlantirish kerak. Meditsinani rivojlantirish kerak. Qishloq xo'jaligini. Bilyapsizmi, fan hozir shunchalik rivojlanyapti, har 2 yilda yangi yo'nalish ochilyapti. Juda ham tez. Mana rahbariyat prezident janoblari ko'p gapiryapti. Biz 17-yil yili men uchrashgandim prezident bilan Nyu-Yorkda. O'sha yerda ham ko'p mana shu gaplarni aytganman. Rasmda ko'rgan edim sizni. Rahmat. Mana shu narsalarni qilish kerak. Albatta men o'sha ilgari gapga qaytaman. Juda qimmat turadi fan. Shuning uchun ham o'sha qaysi yo'nalishlar bizni davlatimizga kerakligini bilib olish kerak-da, keyin o'shalarga investitsiya qilish kerak. Zamonaviy laboratoriyalar qanday bo'ladi o'zi? Zamonaviy laboratoriya endi mana bizaniki biomeditsina bo'ladi. Bizda mana shu mana bizaniki virusologiya, molekulyar virusologiya, biologiya rak hujayralari bularni hozir hammasi mana molekulyar o'riniga kelishdi. U masalan biz aspirant vaqtimizda bu narsalar ko'pchiligi yo'q edi. Biz bitta genni strukturasini o'rganishimiz mumkin, funksiyasini o'rganishimiz mumkin. Mana men kechagi nima doklad nimalarimda, seminarlarimda bizani hozir nimalarimiz, natijalarimiz ko'rsatyaptiki, rak hujayralarini metastazlarini boshlanishi biologiyasini o'rganamiz. Bu juda ham kerakli. Agar metastazini to'xtatsangiz, xirurgik yo'l bilan olib tashlasa keyin davolash mumkin. Bu buni endi bilyapsizmi, ekonomika fanga bog'liq bo'lib qoldi. Agar fan qilmasangiz, ekonomikani rivojlantirib bo'lmaydi. Mana o'zimizda O'zbekistonda qishloq xo'jaligi rivojlanyapti. Yangi modellar tuzilyapti. Albatta bu juda ham yaxshi. Ish kuchi yaratadi. Bu xalq uchun juda foydali. Lekin qishloq xo'jaligi juda katta bir daromad keltirmaydi. Amerikada qishloq xo'jaligida 3% aholi yashaydi. Bir ob-havo noto'g'ri kelsa u rivojlanmay qo'yadi. Keyin davlat unga subsidiya qiladi. A texnologiya bu juda katta foyda keltiradi. 20-30 kishi ishlaydigan visoka texnologik kompaniyani o'zi mana 1 yilga 1 necha milliard topish mumkin. Masalan, fandan chiqadigan natijalar juda tezlik bilan hayotga tatbiq qilinyapti. Qancha mana Sharof aka, bitta kashfiyot qilinib, u jamiyatda odamlarga foyda keltirish uchun qancha vaqt ketadi?
O'rtacha. U arzimas bir yil ikki yil ichida o'tib ketyapti. Transfer shu shuna. Mana bizda sizga aytsak, Kaliforniya universitetida 10 ta kampus bor. San Fransisko atrofida Stanford universiteti bor. Juda kuchli universitet. Berkeley bor. Keyin San Fransisko mana ishlaydigan meditsina bor. O'sha mana shularning tadqiqotlari Silicon Valley degan joy bor, bilasiz. Kremniy vodiysi. Ha, o'sha yerda juda ko'p biyoteknologiya, har xil texnologiya bo'yicha kompaniyalar to'plangan. Tadqiqotlar o'sha yerga o'tadi, kompaniya ochiladi, mana shu yerda o'zida keyin. O'sha yerda o'zida amalga oshiradi. Endi qarang, o'sha kompaniyalar produksiyasini sotadi-yu. Davlatga nalog to'laydi. O'sha nalogini 1 yilligi 300 milliard atrofida. Shtatovskiy federalni. Bilasizmi, qanchalik foydali bu narsa? Mana qaysi rivojlangan mamlakat qarang, faqat fan va texnologiya. Boshqa buni yo'li yo'q. Agar fan texnologiya qilmasangiz, rivojlanish qiyin bo'ladi. Talabali yillaringiz yaxshi eslaysizmi? Albatta. O'sha ta'lim tizimida nimalarni o'zgartirish kerak deb o'ylaysiz? Fan bilan shug'ullanadiganlarni o'sha kichkina maktabni boshida bilish kerak. Mana Amerikada masalan, o'shalarni rag'batlantirish uchun grantlar ajratilgan. O'sha talantli bolalar grant berishadi, uni yo'l yo'rig'i bor, keyin davlatlarga yordam beradi. Amerikada bilim olish juda ham qimmat. Bitta farzandingizni to oliy ma'lumotli qilaman deganingizcha 1,5 milliard million atrofida sarflashingiz kerak. Kambag'al odamlar uni qila olmaydi. Mana shuning uchun mana shu yo'l bilan shu kambag'al oilalardan juda kuchli odamlar yetishib chiqyapti. Hozir O'zbekistonda bu to'g'risida juda yaxshi narsalar bo'layapti. Endi ikkinchisi bu ilm. Bu ta'lim bir qismi. Endi ilm kerak endi. Fan va texnologiya. Maktabdan mutaxassis tayinlangandan keyin u universitetga keladi. Yana talantlarni seleksiya qilish kerak. U talant keyin ilm qiladigan bo'lish kerak. Bizda 250 ming atrofida student bo'lsa kerak, 200 ming atrofida professor o'qituvchilar bor. Uchtaga bitta. Uchtaga bitta. Demak, bu sizni o'qituvchi bilan student ishlashi juda ham effektiv bo'ladi. Yaxshi ishlaysiz, bilasiz. Studentlar ilmiy ish qiladi ular, o'sha ilmiy ishlarni chop qilish kerak. O'sha yerda keyin aniq bo'ladi, siz qayerga ketasiz. Ish topasizmi? Yaxshi karyera qilasizmi? Ana motivation shundan keladi. Yana bir narsa qiziq narsaki, Amerikada Fanlar Akademiyasi nodavlat tashkilot. Davlat ularga oylik berib ishlab turmaydi. Mana shu sistema oxirgi 50-60 yil ichida har mamlakatlarda yo'lga qo'yildi. Fanlar Akademiyasining ilmiy tekshirish institutlari, o'rda infrastruktura ham bor, o'rda mutaxassis ham bor. Universitetlarga kelish kerak. Universitet hamma narsani universitetda konsentrat qilish kerak. Fanni ham, ta'limni ham. Mana siz mutaxassissiz deylik, siz bilasiz, ilmiy xodimsiz, bu yerda student. Shular birga ishlash kerak. Agar ilmiy tekshirishda alohida bo'lib qayerdadir joylashsa agar u qiyin bo'ladi. Onkologiya sentri bu ilmiy markaz. To'g'ri. Men u yerda bo'lganimda juda ko'p savollar bo'ldi, u yerda qiziqish bo'ldi, chunki bular mutaxassis. Ammo meditsina akademiyasi asosan studentlar bo'ldi. To'g'ri. Qiziqishi yo'q, ular uncha qiziqish ko'rmadim. Men endi uzr so'rayman, kimdirni xafa qilmoqchi emasman. Agar mana shular birga bo'lganda katta o'zgarish bo'lishi mumkin. Student siz bilan birga ishlaydi ilmiy xodim bilan. Mana shu narsa yo'lga qo'yilgan bizda. Bizda mana universitetimizda 60 ming atrofida odam ishlaydi. 25 ming ilmiy xodim. Bitta xodimga mana bitta meni sotrudnigimga har yili bitta student biriktirilgan. Agar student MD deymiz biz, medical doctor, PhD bu kandidat nauk degree oladigan bo'lsangiz, universitet sizga 90% to'lovingizni qoplab beradi. Bepul bo'lib qoladi hatto. Biz mana 50 ming, 60 ming, undan ham ko'proq to'laydi sizlarga. Demak, davlat shu yo'l bilan rag'batlantiradi ilm fanni. Albatta. Men o'zim qizim medical doctor. Neurologiya bo'yicha Stanforddan tamomlagan. Ilmiy ish qiladi. Hozir 4 ta ilmiy ish chiqardi shu mana shu oxirgi 3 yil ichida. Ham klinikada ishlaydi, ham ilmiy ish qiladi. Boshqa sohalar ham shunday. Fizika, boshqa sohalar, texnologiya sohalari ham. Qarang, Sharof aka, o'qishga kirdi, institutga kirdi, juda qimmat aytganingizdek, to'g'rimi? Lekin siz ilmiy ish qilmoqchi bo'lsangiz, imkoniyatlar ko'p. Ha, kam ham to'laysiz.
Tamam to'laysiz, balki bepulga tushadi, to'g'rimi? Qarang, shu yo'l bilan qiziqtirish mumkin. Ha, shunga keldik, shuni aytmoqchiman. Davlat yordam beryapti qiziqtirishga. Mana siz agar shuni qilsangiz, biz sizga yordam beradi. Davlat bir grant beradi, hali o'sha grant bilan ki sizga pul beradi davlat, siz universitetga to'laysiz. Laboratoriya bor. Laboratoriya bor. Demak, nima qilish kerak? Fanlar akademiyasidagi ilmiy tekshiruvlarni universitetlarga sistemasiga kirgizsangiz, shu mana shu narsalar bo'ladi. Amerika qo'shma o'sha laboratoriyalar haqida ko'p gapirdingiz, olimlar ishlash uchun sharoitlar bor deyapsiz, to'g'rimi? Pul muammo emas. Davlat rag'batlantiryapti. İlim fan odamlarga bundan tashqari yana nima kerak? Endi boyaga aytganda ilm fanda ilmiy sistemada academic freedom deydi. Sizni hech kim kontrol qilish kerak emas. Endi bilasizmi, ilm birda ikkita narsa bor. Mana sizlarda innovatsion deb aytadi, men tezroq qaradim. Innovatsion texnologiya degani bugungi texnologiya. Uni sotib olish mumkin. Zapiddan sotib olib kelish mumkin. A fan bu 10 yil, 20 yillik oldingi narsani qilish kerak. Mana siz o'shani ko'ra bilishingiz kerak. U boshqaroq narsa, u boshqacharoq narsa. O'shani qiladigan vaqtingizda siz bilishingiz kerak. Nima O'zbekistonga kerak? O'zbekistonda qaysi yo'l bilan o'shani qilsangiz siz masalan endi boshqa davlatga qarasangiz, masalan Amerikada, Yevropada o'sha narsani qilsangiz sizga foyda bermaydi u. Chunki ular qildi, 5-6 yildan keyin ular chiqarib sotadi marketga. Demak siz qiyaningiz bilan ham uni hech kimga kerak bo'lmay qoladi. Siz shu darajada bo'lish kerakki, siz qiladigan narsa ularnikidan kuchli yo ularniki qilinmagan. Shu marketga kelish kerak. Sharof aka o'shani sota olmayapti deb hozir bizda. O'sha ilm izlanishlar bo'lyapti, lekin u o'sha laboratoriyada qolib ketyapti. Uni sotish olmayapti, uni tijoratlashtirish olmayapti. Yo'q, endi sotish olmaganining sababi demak, raqobatga bardosh berolmayapti deb. Yo kommersializatsiya bilmayapti. Kommersializatsiya ham bu ham bir katta narsa bu. Uni yo'llari ham bor, to'g'rimi? Yo'llari ham bor. Uni bilish kerak. Chiqarish kerak, reklama qilish kerak. Agar sizda o'sha ishlab chiqargan narsangiz, mana deylik, mana hozir elektr problema hamma joyda. Hali elektrika mashinalar hozir bo'lyapti. Neft faqat elektr batareya bilan mashina yuradi. O'sha narsa har 2 yilda yangisi bo'lyapti. Masalan, siz shuni o'ynab bir narsani o'ylab chiqarishingiz kerakki, o'sha hammanikidan yaxshi bo'lib ketsin. Arzon bo'lsin. Masalan 100 kilometr emas, 400 ona Tesla hozir 400 kilometrga yetkazdi. Hozir men yana samolyotda o'qib keldim, qaysi bir kompaniya 600 kilometrga yetkazamiz deyapti. Bu raqobat. Siz o'ylab chiqingki, 1000 kilometrga yetadigan bo'lsin. Ana unda u marketga chiqib ketadi u produkt. Bu yerda tadqiqotchilar bilan, olimlar bilan, yosh olimlar bilandir balkim. Siz o'zingizning laboratoriyangizda biror bir loyihalar amalga oshirsa bo'ladimi? Men shuni ona aytdim, shu oxirgi 15-20 yil ichida bir necha marta harakat qildim. Bu yerdan shogirdlar olib ketib, bu yerda tayyorlab kelish. Endi bilasan, bitta narsaga men duch keldim. Bizda universitet qonun qoidasi bo'yicha sizni birontan tayinlab qilsangiz, masalan, visiting scientist deb tayinlab qilish mumkin, postdoctoral fellow deymiz biz. Bu hech bo'lmasa bitta ilmiy ishni yaxshi jurnalga chiqargan bo'lish kerak. Mana bu aynan shu yerda muammo bor. Shu yerda muammo bor. Ikkinchisi tilni yaxshi bilish kerak. Uchinchisi rahbari ko'zga ko'ringan odam bo'lish kerak. Chunki hali siz sizga rekomendatorni pisma beradiganda kim beryapti? Hattoki rahbari ham taniqli bo'lishi kerak. Qaysi laboratoriyadan bu keldi? Qaysi universitetdan bu keldi? Keyin u odam erga keladida seminar beradi, kandidat. Yerda seminarda bir edik olmış kishi keladi, sizga savol beradi, sizni toza olib borib olib keladi yerda. O'sha yerda agar o'zingizni ko'rsatmasangiz, men uni ololmayman. Universitet qoidasi, chunki nima uchun bu qilinadi? Agar bunaqa qilsangiz, slabiy odamlarni olib kelsangiz, universitet reytingi tushib ketadi. Mana shu sababli men shu qilolmadim shuni. Buni ikkita yo'li bor boyaga aytganimdek. Birinchisi, siz taklif qilishingiz kerak. Mana deylik, men o'shani podrobni yozganman o'sha maqolamda. Mana masalan deylik, O'zbekistonga 10 ta yo'nalish tanlaysiz. 10 ta yo'nalish bo'yicha har biridan 10 tadan laboratoriya tashkil qilasiz. Mana Milliy universitetga deylik. Samarqanddagi universitetga, ya Farg'onadagi o'shani keyin e'lon qilasiz. Mana O'zbekiston mana shu narsalarni rivojlantirmoqchi. Mana shuncha pul ajratamiz. Deb e'lon berasiz katta jurnallarga. Bu norma bo'lib qolgan hozir. Keyin sizga xat yozishadi olimlar. Mana biz shuni qilmoqchimiz. Keyin yerda qonun qoidasi bor. Qanday qilasiz? Grantlar yozing. Uni keyin bu yerda qarab chiqiladi. Keyin o'shani ichidan tanlab olinadi kuchlilari. Keyin ular keladi verga. Ular keladida ular o'zini sotuvchini o'zi tanlab oladi ular ham.
o'sha universitetda laboratoriya yangi ideyalar olib keladi. Ideya masalasi ham problema. To'g'ri. Tushunasizmi? Keyin u narsani siz aytasiz 5 yil, 10 yil. Mana shuni, mana shuni chiqarib berasan. Muddatsiz qo'yasiz. Keyin u yerda yana bitta usloy qo'yasiz. Bizni kadrlar tayyorlaysan. Mana 5 ta aspirant tayyorlab berasan bizga. Bu narsani mana yaxshigina primer Janubiy Koreya 80-yil yillari mana shu Amerika bilan endi albatta Amerika bilan ancha qo'lladi. Mana shu yo'l bilan amerikaliklar keldi yerga. Koreyaliklar bor Amerikaga. 2000-yil yilga kelib 400 ming atrofida olim tayyorlandi. 400 ming. Hozir Janubiy Koreya 10likka kirdi ilm fan taraqqiyoti bo'yicha. 60 milliard atrofida byudjeti bor. Hech narsa yo'q edi ularda. 80-yil yillarda hech balo yo'q edi. Ne ko'rdingiz? Orada 20 yil ichida shuni qilishdi shular. Mana Singapur hech narsa yo'q edi. Ular ham xuddi shu yo'l bilan taklif qilishdi. Buni sotib oldingiz, qo'ydingiz-da endi. Keyin bular tayyorlab beradi mutaxassis. Ham napravleniya ochiladi yangisi. Boshqa mamlakatlardan mana Isroil ham tashkil bo'lganda hech narsa yo'q edi. Bu yo'l bilan kelishdi. 10-15 yilda o'zi ko'zga ko'rinadigan. Menimcha shu metodni ishlatish kerak. Yosh olimlarni ilm fan bilan shug'ullanishiga unday degan uchta eng muhim narsa. Birinchisi motivatsiya. Mana men sizga bitta o'zimni oilamdan misol aytaman. Meni qizim Madina qizim bor. Maktabga o'qidi. Maktabga kichkina bizda u menimcha 5 yoshdan ularga maktabga borishadi. O'sha yerda birinchi marta mikroskopni ko'rsatdi. 5 yoshli bolaga mikroskop. Mikroskopda nimani ko'rsatgan? Uchibni mikroskopdan. Menga uyda keldi, ko'zi turib shunday qarab turibdi, mikroskopni ko'rdik ichida tushuntiryapti menga. Keyin men dedi doktor bo'laman dedi. Qarang, kichkina bola. Matematika paydo bo'ldi o'shanda. Shu yo'l bilan shu o'sib ketdi. Doktor bo'ldi hozir. Ham ilmi qilyapti, ham doktor bo'ldi. Sharof aka, rahmat sizga vaqt ajratganingiz uchun. Ilmingiz bundan ham ziyoda bo'lsin. Rahmat sizga ham. O'zbekistonga tez-tez kelib turing. Albatta, bu meni ona yurtim, vatanim. Mani niyatim mana shu gullab yashnasin O'zbekiston.